Üçburçaklarning o'xshashligi. Mana chizmada ikkita uchburchak tasvirlangan. Birinchi uchburchakning tomonlari A, B, C, ikkinchi uchburchakning tomonlari A1, B1, C1 bilan belgilangan. Birinchi uchburchakning burchaklari alfa, beta, gamma bilan, ikkinchi uchburchakning burchaklari esa alfa 1, beta 1, gamma 1lar bilan belgilangan. Endi uchburchaklarning o'xshashlik ta'rifini keltiramiz. Birinci uchburchak ikinci uchburchakka o'xshash deyiladi. Agar birinci uchburchakning 3 ta tomoni ikinci uchburchakning 3 ta tomoniga mos ravishda proporsional bo'lsa va burchak uchburchaklarning mos burchaklari teng bo'lsa, mana shu ikkita shart bajarilsa, ikkita uchburchak o'xshash deyiladi. Mana tomonlarning nisbati k bilan belgilangan. K o'xshashlik koeffitsienti deyiladi. Biz ko'rayotgan chizmada k 1/2 ga teng. Ya'ni katta uchburchak kichik uchburchakdan 2 marta katta. Ana ko'rishimiz mumkin. 2 marta kattalashtirsak, ana katta uchburchak hosil bo'ladi. O bu yerda demak 6 ta tenglik bajarilishi talab qilinyapti uchburchak o'xshash bo'lishi uchun. Yuqorida birinchi qatorda 2 ta tenglik A A1 teng B B1 teng C C1. Pastda 3 ta tenglik, 3 ta burchak 3 ta burchakka teng. Ya'ni 5 ta tenglik bajarilishi talab qilinyapti. Lekin buni soddalashtirish mumkinmi? Buni osonroq yo'llari bormi? 2 ta uchburchakning o'xshashligini osonlikcha bilishimiz mumkinmi? Mumkin. Shunda 3 ta usulini keltiramiz. Mana uchburchaklar o'xshashligining birinchi alomati. Agar bir uchburchakning 2 burchagi, ikkinchi uchburchakning 2 burchagiga mos ravishda teng bo'lsa, u holda bunday uchburchaklar o'xshash bo'ladi. Mana chizmada ikkita uchburchakni ko'rib turibsiz. Birinchi uchburchakning burchaklari alfa, beta, ikkinchi uchburchakning ikkita burchagi ham alfa, beta. Yuqoridagi keltirilgan alomatga ko'ra, bu ikkita uchburchak o'xshash bo'ladi. Ya'ni mana shu ikkita tenglikdan, ya'ni alfa teng alfa 1, beta teng beta 1 tengliklardan mana bu 5 ta tenglik kelib chiqadi. Ya'ni A teng A1, teng B teng B1, teng C teng C1 va gamma teng gamma 1. Uchburchaklar o'xshashligining ikkinchi alomati. Agar bir uchburchakning 2 ta tomoni ikkinchi uchburchakning 2 ta tomoniga mos ravishda proporsional bo'lsa, ya'ni B taqsim B1 teng C taqsim C1 bo'lsa va ular orasidagi burchaklar teng bo'lsa, bu B C tomon orasidagi burchak B1 C1 tomonlar orasidagi burchakka teng bo'lsa, u holda bunday uchburchaklar o'xshash bo'ladi. Ya'ni bu yerdan ham mana shu 2 ta tenglikdan ham quyidagi 5 ta tenglik kelib chiqadi. Endi uchburchaklar o'xshashligining 3-chi alomatiga o'tamiz. Birinchi uchburchakning 3 ta tomoni ikkinchi uchburchakning 3 ta tomoniga mos ravishda proporsional bo'lsa, u holda bunday uchburchaklar o'xshash bo'ladi. Ya'ni mana bu yuqorida keltirilgan 2 ta tenglikdan mana bu 5 ta tenglik kelib chiqadi. Ya'ni boshqacha qilib aytganda, mana birinchi tenglik shuni o'zi, birinchi qatordagi tenglik, mana bu oxirgi qatordagi tenglik esa burchaklari tengligi. Demak, mana bu tomonlar nisbatini tengligidan uchburchaklarning burchaklari mos burchaklari teng ekani kelib chiqadi. Xo'p, endi xususiy hollarni ko'ramiz. Masalan, to'g'ri burchakli uchburchak uchun o'xshashlik alomati ancha soddaroq bo'ladi. To'g'ri burchakli uchburchaklarda bittadan burchagi 90 graduslik burchak bo'ladi. Ya'ni bittadan burchaklari teng. Masalan, C burchak C1 burchakka teng. Buni ko'rib turibmiz, ikkita uchburchakni C burchagi C1 burchakka teng, har ikkalasi 90 gradusdan. Shuning uchun yana bittadan burchagini tengligini talab qilsak, u holda uchburchaklar o'xshash bo'ladi. Mana to'g'ri burchaklar uchun birinchi belgisi. Agar bir to'g'ri burchakli uchburchakning bir o'tkir burchagi ikkinchi to'g'ri burchakli uchburchakning bir o'tkir burchagiga teng bo'lsa, u holda bunday to'g'ri burchakli uchburchaklar o'xshash bo'ladi. İkinci alomati.
İkinci ve üçüncü alamatlarını soddaqlara aytadigan bo'lsak, bir üç burchakning ikkita tomoni ikkinchi üç burchakning ikkita tomoniga mos ravishda proporsional bo'lsa, u holda bunday to'g'ri burchakli üç burchaklar o'xshash bo'ladi. Mana ikkinchisida mos tomonlar katetlar mos tomonlar sifatida katetlar olingan. Ya'ni bir to'g'ri burchakli üç burchakning ikkita kateti İkinci doğru burçakla üç burçakın iki de katetiga mos ravishda proporsional bo'lsa, o halde bunda doğru burçakla üç burçaklar o'xshash bo'ladi. İkincisi de, yani üçüncü holatda bitta katet ve gipotenuza olingan. Agar bir üç burçakın bir kateti ve gipotenuzasi, ikinci üç burçakın bir kateti ve gipotenuzasiga mos ravishda proporsional bo'lsa, o halde bunda doğru burçakla üç burçaklar o'xshash bo'ladi. Endi teng yonli uch burchaklar. Teng yonli uch burchaklarning o'xshashligi yana ham soddaroq bo'ladi. Agar mana ikkita teng yonli uch burchak berilgan, chizmada tasvirlangan. Bir uch burchakning uchidagi burchagi ikkinchi uch burchakning uchidagi burchagiga teng bo'lsa, u holda bunday teng yonli uch burchaklar o'xshash bo'ladi. Yoki bo'lmasa bir üç burçakının asosidagi burçagi ikinci üç burçakının asosidagi burçagiga teng bo'lsa, yani beta beta birga teng bo'lsa, o halda bunday teng yonli üç burçaklar o'xshash bo'ladi. Mana üçüncü xil alomati. Agar bir teng yonli üç burçakının asosi bilan yon tomoni ikinci teng yonli üç burçakının asosi bilan yon tomoniga proporsional bo'lsa, o halde bunday teng yonli üç burchaklar o'xshash bo'ladi. Bundan tashqari teng tomonli üç burchaklarni ham ko'rishimiz mumkin. Har qanday ikkita teng tomonli üç burchak o'xshash bo'ladi. Endi o'xshash üç burchaklar to'g'risidagi formulalarni keltiramiz. O'xshash üç burchaklarga oid formulalar keltiramiz. Birinchi formula: A taqsim A1 teng P taqsim P1. Bu yerda P birinchi uch burchakning perimetri, P1 ikkinchi uch burchakning perimetri, ya'ni tomonlar yig'indisi. İkinci formula: o'xshash uch burchaklar yuzalari nisbati uni tomonlari nisbatining kvadrati kabidir. Ya'ni S taqsim S1 teng A taqsim A1 kvadrat. Xo'p, demak, tomonlari o'xshash uch burchaklarning tomonlari nisbati perimetrlari nisbati kabi bo'ladi. Yuzalari nisbati tomonlar nisbatining kvadratiga teng bo'ladi.